Tobora kundan kunga qo'shiraylashib borayotgan Urgan City haqida siz ham eshitgan bo'lishingiz kerak. Bu yerdagi Xorazm Elite House kompaniyasi qurib turgan City 3 uylari bitdi va asosiysi kadastr hujjatlari ham chiqdi. Endi siz bu tayyor bitgan uylarni xohlang ikkilamchi kreditda, xohlang subsidiya asosida xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar naqdini olacak bo'lsangiz, puli yaxshi ulan arzonlaydi, do'stlar. Bunday imkoniyat yilni hamma vaqtidan bo'lavermaydi. Hozirni o'zida pastga bosib ro'yxatdan o'ting, kommentga plyus qoldiring yoki shunchaki telefon qiling va ishingizni bitirib xonadonli bo'ling. Xorazm Elite House sizlarga eng yaxshisini ravo ko'radi. Chunki eng yaxshisini ravo ko'rganman bular. Gap o'tirmang, yaqinlar tarqatib bering. Agar o'zingiz olmayjak bo'lsangiz ham, uy olajak bo'lgan tanishingizga videoni tarqatib qo'ying. Xo'p.